Yana o'sha gapni aytamiz biz. Otang o'lib ketgan. Bu dinga kurashib, o'zicha nimalar gaplarni gapirib, tuhmatlarni uyushtirib, har xil siyosatlar qilib, hech narsa qo'ldan kelmay o'lib ketgan. Sen ham xuddi shunday, nima qilsang o'sha otang qilgan ishni qilasan, bu dinni qarshisida o'lib ketasan sen ham. Ammo din turaveradi. Subhanalloh deysiz, shunaqangi ana shu oyatlarga shu haq yo'lga kirar ekansiz, yashar ekansiz, da'vat qilar ekansiz, iymoningiz kuchayib boraver ekan, shunaqa gaplar haqiqatdan haqligi. Hammasi birma-bir aytib chiqilar ekan. Odamlar majnun deydi, hozir da'vatga chiqing, bu odam yasanib qolibdi, u nimalar deb yotdi deydi. Aynan shu payg'ambarlarga majnun deyilganini o'zi. Bu Abdulloh Zafar ham shunaqa, Zafarni jinni ekanligi rasman tasdiqlangan. Uni hamma biladi, mahallasi biladi, dadasi biladi, onasi biladi, qo'shnisi biladi uni jinniligini. U yerda yashayotgan imom biladi uni jinniligini. Endi unga ergashayotgan odammi, kimligini ko'ravering. Endi unga gapimiz yo'q. Shunaqa narsalar. Shunaqa desak, o'zingni Aliyga tenglama deydi. Yo'q, Aliyga tenglamaymiz. Mana shu tashbihlarda shuni yaxshi biling. Biz o'zimizni Aliyga tenglamaymiz, tenglolmaymiz. Ali bo'lmaydi qiyomatgacha bo'ldi. Lekin Ali tarafda ekanligimizning misoli bu. Men nomlarini aytib o'tirmayman. Bir dunyo chiqib ketdi hozir. Abdulloh Zufar degani bor, yana bir narsa degani bor. Uni tafsir aytishni ko'rib hayron bo'ldim, shunday eshitib qoldim. E'tibor bermagan boshqa. Eshitdim shuni. Eshitib unga ergashib qoldim. Hayron bo'ldim. Qanaqa ergashish mumkin? Abdulloh Zufar degan bolaga qanday ergashish mumkin? Illo ergashadi, aql joyidan chiqadi. Abdulloh Zufar Sodiq Samarqandga chiqib aytsin, naqli aytsin, men Vahobiyman, men Facebookman, men naqli aytsin. U Vahobiy bo'ldi desa yo'q deyapti, sabab bilmaydi u bechora. Kunigacha endi taqaldi Abdulloh Zufar. O'zalinga o'sha Abdulloh Zufar degani bor. Bir baqra Abdulloh Zufar va uning singari bo'lgan shaxslarning fatvolari. Xalqaro maydonda islom ulamolari tomonidan yoki islom Abdulloh Zufar va uning singari bo'lgan shaxslarning fatvolari. Xalqaro maydonda islom ulamolari tomonidan. Mana shunaqa gaplarni gapirayotgan odamlarga alhamdulillah boringlarga shukr deymiz. Bir ma'noda u. Sababi gunohlarga kafolat bo'ladi ular. Ertaga ularni borib amallarini olamiz. Ular ham namoz o'qiyapti, roza tutyapti, haj qilishyapti, umra qilishyapti, qancha ishlar qilyapti. O'z navbatida g'ibat qilyapti, tuhmat qilyapti, noto'g'ri ayblayapti. Bu ayblovlar hech qaysi yerda qolib ketmaydi. İkinci tafsirde sizden avvalgilerge aytilingan sizge nima aytilingan bo'lsa degani, bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tasallim ma'nosida kelgan oyat. Ya'ni sizge nimaiki haqoratlar aytilinayotgan bo'lsa, tuhmatlar aytilinayotgan bo'lsa, hech bu xafa bo'ladigan narsa emas, bitta sizge aytilingan narsa emas. Sizden avvalgilerge aytilingan. Mana shu dalilki, inson o'tmishga murojaat qilishligi shart. Haq yo'lda davom etishlik uchun. Sen Musa misan sen? O'zingni Musa alayhissalomga aytilgan gaplarda o'zingga tushirasan. Sen payg'ambarimizmisan sen? Payg'ambarimizga aytilgan gaplarda o'zingga tushirasan degan odam Qur'onni tushunmaydigan odam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tgan payg'ambar emaslar. Lekin bu shunaqa qilmasdan yo'lda davom etib bo'lmaydi. Sunanlar bir xil. Sizga nimaiki gap haqorat aytilsa deyapti oldi. Sizdan avvalgilarga ham aytilgan. Buni Zariyat surasining tafsirida ham o'tdik. Allah aytdi: "Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih bal hum qawmun tagun." Ana shunaqa degan. Bu bir ilohiy sunnat, ana shunaqa degani. Ulardan avvalgilarga ham qachon bir payg'ambar kelsa, albatta u payg'ambarga qarab ular uni yo sehrgar dirdilar, yo majnun dirdilar. Ular nima bu gaplarni vasiyat qilib oladimi bir-biridan? Yo'q, balki ular tog'ut qavmlar, haddan oshadi ya'ni. Payg'ambar alayhisalomga ham sehrgar deyishdi, shoir deyishdi, majnun deyishdi, orqasida odam bor deyishdi. Kimdir o'rgatib turibdi menga Qur'onni deyishdi. Hammasini gapirishdi qarang. Subhanalloh deysiz, shunaqangi ana shu oyatlarga shu haq yo'lga kirar ekansiz, yashar ekansiz, da'vat qilar ekansiz, iymoningiz kuchayib boraver ekan, shunaqa gaplar haqiqatdan haqligi degan. Hammasi birma-bir aytib chiqilar ekan. Odamlar majnun deydi, hozir da'vatga chiqing, bu odam yasanib qolibdi, u nimalar deb yotdi deydi. Aynan shu payg'ambarlarga majnun deyilganini o'zi. Shoir degan bo'lsa payg'ambarlarni hozirgi zamonda ham o'sha shoir ma'nosida gapirishadi. Ha, bular deydi, gapdon bo'lib, ha, o'zlaricha gap topib hamma narsaga ozmoz arabchani bilgan kishi bo'lib olib, odamlarni boshini aylantirib yuribdi deydi. Bu aynan shoir degani, gapdonlik degani. Yoki orqasida odam turibdi degan narsa. Hozirgi zamonda Yahud turibdi orqasida, Amerika turibdi yoki o'zi bilmasa ham qandaydir odamlar turibdi orqangda. Shu bittasi qolgan edi.
odamlar qachon aytar ekan deb yurgandi, shuni ham aytishdi alhamdulillah. Kimdir yozib beradi bunga tafsirni degan narsa. Payg'ambarlarga aytishardi ekan qadimda. Bu innama yuallimuhu bashar, Alloh Qur'onda aytadi. Wa laqad na'lam annahum yaqulun innama yuallimuhu bashar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytayaptiki, Alloh biz bilamiz, u odamlar aytadiki, bunga qanaqangidir bir odam o'rgatib turibdi, qanaqa gapirishdi. Payg'ambarimizga shunaqa deyishgan. O'zi gapirmasdi bunaqa gaplarni, o'rgatib turdi kimdir degan. Shu gapda ham gapirishdi, qarang. Yaqinda bir odam chiqib shunaqa deyapti ekan. Bu tafsirni senga yozib berayotgan odamga ayt deyapti. Falon joyda xato qilibdi deydi. Kim yozib beryapti ekan bu tafsirni? Ayt, bilmaydi o'zi. Shunga ustida muloana qila olasanmi? Mubohala. Agar shuni kimdir yozib berayotgan bo'lsa, ertaga qiyomatda hamma amalingni olamiz seni. Agar kimdir yozib bermayotgan bo'lsa. Agar yozib berayotgan bo'lsa, biznikini ol. Rozimiz. Shuni ustida ahdlasha olasanmi desangiz qo'rqadi. Buni nimaga qaytib tosh otib gapirasan? Kimdir yozib beryapti bunga tafsirni deydi. Shu yozib berayotgan qaysidir ustozingga ayt, mana joyida xato qildi deyapti. Ha, xato qilish bor, to'g'ri, hamma xato qiladi. Xatoyini to'g'rila desa ham mayli. Yo'q, yozib berayotgan odamga ayt deydi. Falon joyida xato qilsan deyapti. Bu qadimdan Allohning sunnati ekanki, qiyomatgacha Alloh aytayapti. Sizga nima gap gapirilgan bo'lsa, bu hech yangilik emas. Avvalgilarga gapirilgan gaplar bo'ladi. Bu yerda yana bir hikmat bor. Yana o'sha gapni aytamiz biz. Otang o'lib ketgan, bu dinga kurashib, o'zicha nimalar gaplarni gapirib, tuhmatlarni uyushtirib, har xil siyosatlar qilib, hech narsa qo'ldan kelmay o'lib ketgan. Sen ham xuddi shunday, nima qilsang o'sha otang qilgan ishni qilasan, bu dinni qarshisida o'lib ketasan sen ham. Ammo din turaveradi. Hech yangicha bir uslubni o'ylab chiqa olmaysan dinga kurashishga. Alloh mana shunda shu ma'noga ishora qilyapti. Nima ikki gap gapirilsin, dinga uni ko'tarib chiqqanlarga qarshi hech tilla topgandek o'zlarcha xursand bo'lishmasin, avvalgilar qilgan ishni qilayotgan bo'lishadi. O'sha eski hammom, eski tos. Hech yangilik emas. Agar shunday ekan, biz o'shanda yo'lni oxirini ko'ramiz. Ha, demak, payg'ambarlarga mana bunday qilishgan, keyin bunday bo'lgan. Ha, hozir ham shunday qilishayotgan bo'lsa, keyin mana shunday bo'ladi, deyolamiz shunda. Alloh tusunanlaridan kelib chiqib. Hech bu yangilik emas deydilar. Bu endi nima uchun bunday bo'ladi? Ya'ni Alloh shunga qo'yib beradi. Har qanday dinni olib kelgan odamga bir xil kasita aylanishligiga. O'sha gaplar yana eski-eski. Sabab oyat nomida aytibdiki, inna robbak, buning sababi albatta Robbingiz lazu mag'firo, mag'firat egasidir. Va zu iqobin alim, va alamlik iqob, ya'ni jazo egasidir. Ya'ni mana shunda hikmatga ishora qilinyapti. Buning sababi Alloh shu haq ahli tuhmatga qolishiga qo'yib berilishini va kofirlar, dushmanlar tuhmat qilishiga qo'yib berilishini sababi Alloh haq ahlini mag'firat qilish kerak. Mag'firat qilinish uchun esa ular sabr qilish kerak. Sabr qilish uchun esa odam azor chekishi kerak. Azor chekish uchun gap eshitish kerak, tuhmat eshitish kerak. Buni siri ana shunda, Alloh uni orqalik tuhmatlar, azorlar orqalik gunohlarga kaforat qiladi. Shuning uchun ham aytayapmiz, mana shunaqa gaplarni gapirayotgan odamlarga alhamdulillah boringlarga shukr deymiz. Bir ma'noda u. Sababi gunohlarga kaforat bo'ladi ular. Ertaga ularni borib amallarini olamiz. Ular ham namoz o'qib yotibdi, roza tutyapti, haj qilishyapti, umra qilishyapti, qancha ishlar qilyotibdi. O'z navbatda g'ibat qilyapti, tuhmat qilyapti. Noto'g'ri ayblayapti. Bu ayblovlar hech qaysi yerda qolib ketmaydi. Birinchidan gunohlarimizga kaforat bo'ladi. Bu yaxshilik. Ikkinchidan borib, ertaga o'sha amallarni olamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, qiyomatda muflis bo'lib boradi ular. Namoz o'qigan, roza tutgan, haj qilgan, lekin uni so'kkan, unga tuhmat qilgan, uni haqorat qilgan borib, hamma odamlar, mazlumlar undan haqqini oladi, hech vaqosi bo'lib qoladi qiyomatda deganlar. Agar deb bo'lishni istamasa, shuning uchun og'izni yig'ishtirib gapirish kerak. Gumon bilan gapirmaslik kerak hech qachon. Alloh unga buyurmagan ham. Haqiqatda agar bir odam o'shanaqa bo'lgan taqdirda ham bilmagan narsasini gapirishga Alloh buyurmagan. Agar shunda ham endi ishida davom etsa, Alloh iqobin alim egasi deyapti. Alamlik iqob egasi.
Yani ularda cezalaş gerek. Hala sadakalar etkende kimdir cennetki kiriş gerek ki ahir. Ve kimdir dozakki kiriş gerek ki. Şu üçün menüş tufalanını Allah takdir kılar. Tuhmat kılıngenler mağfiret kılınadı. Tuhmat kıyanlarge ise ceza veriliş için yani. Ve yani şu üçün biz daim etmemiz. Kur'an okuyende siz bir nasıl getirir verin. Ayetlerde yakını elbette ayetin mevzusu ki dahil bulalı. Mesela haz menüş ayette okurken siz İnne rabbeke lezu mağfireti ve zu iqabin alim degen ayet. Ne için şu Allah'ın isim sıfatları bilen yakullan yaptı? Mağfiret igesi, iqab igesi. Onu itibarsız unutmayın. Hüttü yukarıda etkenimizdik. Ne için Hakimun Hamid ismi bilen yakullandı ayet? O şenge itibarsız unutmayın. Elbette onu tagide anı şunca ve biz bilmeken başka yana kança hikmetler bulan. Bu savallarına cevap buladı. Nige bunu deyip buldu degen savallarına.